To'rtinchi qism. Birinchi parcha. Sabrning birinchi turi. Balolarga sabr qilish. O'limga sabr qilish. Balolarga sabr qilishning ko'rinishi juda ko'p. Chunki musibatlarning o'zi har xil. Masalan, hammaning boshida bor bo'lgan o'lim, avval-yu oxir yo'q kasalliklar, faqirlik, farzandlarning hayotdagi muvaffaqiyatsizliklari, er-xotin orasidagi muammolar va hokazo. Bu ro'yxatni uzoq davom ettirish mumkin. Ularning ayrimlari haqida to'xtalib o'tamiz. Keling, o'limga sabr qilishdan boshlaymiz. O'lim musibatlarning eng alamlisi, shunday emasmi? Ayniqsa ayollar uchun. Chunki ayollar yaqinlaridan ayrilganlarida erkaklarga qaraganda ko'proq aziyat chekadilar. G'orga qamalib qolgan odamlar hikoyasini eslang. Siz uchun ikkinchi bosqich boshlandi. Toshni yana ozroq surish imkoniyatingiz bor. Aqlingizni bir nuqtaga qo'ying. Fikringizni jamlang va bu fayzga yuzlaning. Uning uchun jahannam olovidan parda bo'ladi. Ayollar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga erkaklar ko'pligidan sizdan biron narsa o'rgana olmay qoldik. Biz ayollar uchun ham bir kunni ajrating deb iltimos qilishdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam xo'p dedilar va ularning oldiga borib va'z nasihat qildilar. Gaplarining orasida quyidagilar ham bor edi. Qaysi bir ayolning 3 farzandi o'zidan oldin vafot etsa, unga jahannam olovidan parda bo'ladi. Shunda bir ayol 2 vafot etsa-chi deb so'radi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam 2 vafot etgan bo'lsa ham dedilar. Subhanalloh. Kimning 3 yoki 2 farzandi o'zi hayotligida vafot etsa, bu uning uchun mukofot va jahannam olovidan parda bo'lar ekan. To'g'ri. Qo'li suvda bo'lgan odam qo'li olovda bo'lgan odamning dardini qayerdan ham bilardi deyishingiz mumkin. Lekin bu so'zlar mukofot bo'la olmaydi. Agar sabr qilmasangiz. Ey sabrli inson, hamd uyiga kirishni xohlaysizmi? Mana bu hadis ota-onalar uchun aytilgan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Agar biror bandaning farzandi vafot etsa, Alloh taolo farishtalariga shunday deydi: Bandamning farzandining jonini oldingiz." Farishtalar "Ha" deyishadi. Alloh "Bandamning yuragining samarasini sug'urib oldingiz" deydi. Farishtalar "Ha, shunday" deyishadi. Alloh "Bandam nima dedi?" deb so'raydi. Farishtalar aytishadi: "Senga hamd aytdi va inna lillahi va inna ilayhi rojiun." Shunda Alloh taolo "Bu bandam uchun jannatda bir uy quringlar va unga hamd uyi deb nom beringlar" deydi. Hadisdagi "bandamning qalbining samarasini sug'urib oldingiz" degan jumlani yana bir marta o'qing. Gapning nozikligiga e'tibor bering va taammul qilib ko'ring. Musibatdagi ayolning martabasini qarang. Bundan ham yaxshiroq mukofot bormi? Farzandingiz vafot etganda Allohga hamd aytib, "Inna lillahi va inna ilayhi rojiun"ni o'qigan bo'lsangiz, unda sizga hamd uyi muborak bo'lsin. Ayrim kimsalar bu so'zlarni bir-biriga teskari tushunchalar deb o'ylashadi. Bu so'zlarning asl mohiyatini faqat sabrli mu'mingina to'liq anglab yetadi. Kim jannatga kirishga haqli? Bu savolga quyidagi hadisdan javob izlaymiz. Undagi ko'rsatmalar barchamizga tegishlidir. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Ahli jannatdan bo'lgan, yaqin kishisidan ayrilgan va unga sabr toqat qilgan mu'min bandam uchun
jannatdan boshqa mukofot yo'qdir. Hadisdagi yaqin kishi so'zi sofiyun kalimasi bilan ifodalangan bo'lib, muannas shaklida keltirilgan. Bu esa umumni ifoda etadi. Ya'ni sevgan insoningiz kim bo'lishidan qat'iy nazar, masalan, akangiz, singlingiz, ota yoki onangiz, yaqin qarindoshingiz yoki ustozingiz vafot etsa, so'ng savob umididagi bu musibatga sabr qilsangiz, jannatga erishasiz. Allohim, bizni sabrlilardan qilgin. Sizning sevgan insoningizni vafotiga sabr qilishingiz jannatga kirishingizga sabab bo'ladi. Endi sabr qilasizmi yoki yo'q? Yuqoridagi 3 hadisga murojaat qiladigan bo'lsak, shu narsa ma'lum bo'ladiki, aziz insonidan ayrilgan odam agar sabr qilsa, jannat, hamd uyi va jahannam olovidan pardani qo'lga kiritar ekan. Odilxon qori Yunusxon o'g'lining Jannat kaliti kitobidan.